Assalomu alaykum. Mana shu musofirchilikda yurgan yurtdoshlar, musulmonlar, musofirda yurgan O'zbekistondan kelgan aka-ukalar, opa-singillar. Mana shu Rossiyaning Piter shahrida akam olamdan o'tib qoldi. Mana shu yuragi to'xtab qolib. Mana bugun 3-chi kun morgda yotibdi. Shu akamni mayitini olib ketish uchun O'zbekistonga Buxoroga Naqshbandiyga shu Alloh yo'lida qo'llarimizdan kelgancha imkon boricha shu yordam qilishlaringizni so'rayman. Mana shu musofirchilikda mana kelib hammamiz ishlayapmiz, oilam deb, bala chaqam deb. Mana shu meni akam ham mana shu qizlarimni turmushga chiqaray, bir nabira ko'ray, oilam farzandlarimni orzu havasini ko'ray deb kelib mana shu musofirchilikda mana olamdan o'tib qoldi. Akamni ismi familiyasi To'xtayev Akmal Pilotovich. Mana ukasi To'xtayev Mumin Pilotovichman. Mana shu pastda Sberbank karta meni nomimda ochilgan. Mana shu qo'llaringdan kelgancha yordam qilishlaringni so'rayman. Alloh rozi bo'lsin hammalaringdan. Hammalaring mana shu musofir yurtda ishlashga oilani bala chaqani deb kelgansizlar. Alloh hammalaringni tanajoningiz sog' qilsin. Ota-onalaringiz bariga, farzandlaringiz bariga sog' salomat hammalaringiz yetib boringlar. Mana shu musofirchilikda yurgan o'zimizdan yurtdoshlarimiz, mana musulmon xalqi bir-birimizga mana shunaqa kunga yordam qilaylik. Ahil bo'lib mana shu shunaqa sharoitda shu o'lgan insonning mayiti ko'chada qolib ketmasin, shu yurtlarda qolib ketmasin ilohim. Oldindan hammalaringga rahmat, Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Sog' salomat bo'linglar.